Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli parvoz ko'klar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana 4 kilo 800 o'rtoqlar. Mana akalar, samanda kattasi 4 kilo 700. 5 kilo desa ham bo'ladi, chunki ancha boqildi. Kelganida 4 kilo 700 edi, xudo xolasa. Xotirjam 5 kilo ham chiqadi. Juda ham baquvvat. Salova qoldi o'rtoqlar. O'ta moshni jo'ja, xudo xolasa. Juda ham ko'pchilik aka sizda qimmat bo'lib ketyapti. Sizda qimmat bo'lib ketyapti deyapti. Ko'ryapmiz biz unaqa 1.5 ming deb olganimiz yo'q xorozlar. Yaxshi xorozlar, yomon xorozlar emas. $300 narx aytganmiz. $200 bermaganmiz. Bizdan xoroz ola olmasa olmagan, sharoiti yo'q yoki puli ozroq qish kunida insonlar to'g'ri tushunamiz mana. Shu bugun olganga mana $200 ga berilmagan narxga mana beraman o'rtoqlar. Mana navbatdagi to'nkamiz. Bunga ham $200 narx aytganmiz o'rtoqlar. Juda ko'pchilik $100 so'ragan. Ishqibozlariga juda ko'pchilik so'ragan. Haqiqatan so'raganmiz, yozib ketasizlar. Kunda mana o'rtoqlar. Moshni xudo xolasa. O'ta chiroyli, o'ta go'zal. Bekorchilar Telegram kanalida moshni xudo xolasa mana. Kelishtirib, shu bugun aloqaga chiqqanga men olish niyati bor odam aloqaga chiqsin. Chiroyli odamlar xursand qilamiz, bugun kayfiyatini ko'taramiz. Nima deydi? Bugungi aksiya qilamiz, bugungi kunda chiroyli qilib odamlar kayfiyatini ko'taramiz. Xorozlar bor, xudo xolasa, yaxshi xorozlar. Xudo xolasa, olgan odam xursand bo'lib, maza qiladigan qilib mana xolos beramiz. Hammani puliga yarasha chiroyli qilib qo'yamiz. Xudo barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham bu xolos sotish problema narsa emas. Kimga nasib qilgan bo'lsa mana shu bugun berib yuboramiz mana o'rtoqlar. Xudo xolasa bugun berib yuboramiz. Kimga nasib qilgan bo'lsa olsin, maza qilsin. Toza chiqqan parlari ham toza. Mana kunda xorozim bordi, faxrlanib yursin. Mana ko'rganmiz, juda ko'pchilik zo'r xoroz ekan deyapti. Faqat ko'pchilikka ochig'ini aytaman, kilogrammi tushmayapti. Bu 4 kilo. Xudo xolasa katta bo'lib ketadi, hali boqilmagan narsa. Kilogrammi tushganda bolalar qachon ketardi? Kichkinaroq zo'r kerak deydiganlarga mana kichkina moshniy variant o'rtoqlar. Mana sharpamiz juda ham zo'r. O'ta chiroyli, o'ta go'zal. Fevralda 14da chiqqan, faqat yaxshi boqilmaganda 4 kilo ham chiqmas edi bizga kelgan 4 kilo. Xudo xolasa oshig'im 4 kilo deylik, mana qo'shib gapirmaymiz 200 gram 100 gramda. Joningiz sog' bo'lsin. Juda baquvvat, juda ham zo'r. Xarakteri ham juda ham yaxshi. $200 narxi. Shu bugun aksiyada aloqaga chiqsin, zotga yaxshi chalpon makiyanim bor. Qo'shib bola olaman deganga bonus qilib chiroyli qilib beraman arzon xudo xolasa. Shu bugun sotib yuboramiz inshaalloh. Mana akalar, Hasanboy tog'adan kelgan mana bunisi 4,5 kilo chiqib qoladi pashti. Yaratishga xudo xolasa mana moshni. Yosh aprelskiy bu o'rtoqlar. Zo'r narsa, buni maqtash kerak yo'q. Telegramda 2-3 ta bor o'yinlari. Gap yo'q. Ziyon qilmasam bo'ldi mana. Ko'pchilik savdo qilgan buni. Yaxshi pulga ham berilmagan. Mana ishqibozlarga $150 berib ketaverasizlar mana. Aksiya bo'lsa aksiya. Kim bunaqa qilib beriladi mana? 4,5 kilo pashti. Juda baquvvat. Yo'llarini ko'rgansizlar Telegram kanalida. Ko'pchilikki shu bugun ham yozdim, $200 ga beraman, $300 ga beraman. Mana kechki tomon. Bo'lsa. Olgan odam maza qilsin mana. $150 naq tortishmasan olgan odamga mana xo'roz, marka mat. Joning sog' bo'lsin. Bugun hozir narx qo'ymaymiz o'rtoqlar. Mana yengil xo'rozlardan emas. Gaplashamiz o'zimiz o'zaro. Ishqiboz bilan. 4,5 kilo yirik narsa, faqat bo'sh hali xudo xolasa boqilsa 5 kiloning tepasida bo'ladi, chunki otasi 5,5 kiloga buni. Bo'ylarini bilib turibsizlar o'zi. Bo'ylarini ko'p turibsizlar, balandligini. Joning sog'. Turishni qara, soldat bo'lib turiblar. Joningdan turishini qarang. Turishini qaranglar. Stolga zo'r turadi, oyoqlarning orasi ham keng. O'ta moshni xudo xolasa. Aprelskiy mana. Aprelskiy 4,5 kilo xudo xolasa o'rtoqlar mana.
Voy jonim. Joning sog' bo'lsin. Sayrab turgan, o'ynab turgan narsa. Moshning xudo xolasa. Juda ko'pchilik aka $300 pulim bo'lganda jon deb olardim, yozyaptim, chunki bunga $300 narx qo'yganman. Bugun aksiyada $200 kim bersa beraman o'rtoqlar. Kim bersa beraman. 4,5 kiloli polvon jo'ja ishqivoziga beraman. Mana maza qilib o'ynasin mana. Joning sog' o'rtoqchoq. Tomosha qilib ham maza qilasizlar. Buni tomosha qilib ham kayfga olgan odam ham maza qiladi. Joning sog'. Joning sog' bo'lgur. O'ta moshning xudo xolasa. Mana salda. Bu go'zal. Tozasi o'rtoqlar faqat narxiga kelishganga beramiz. Yangi mehmon. Bilganlar biladi, bilmaganlar o'zi biladi. Tomoshaga bu xudo xolasa kelishib qolsa beriladi. Bu jo'ja ham yosh lekin samanlarni go'zali o'ta zo'ri tomosha qilib maza qiladigan o'rtoqlar. Ekrandagi nomerda bo'laman, aloqaga chiqasizlar. Qisqa video qildim, sizlar uchun aksiya qildim. Ertagadan bunaqa aksiya bo'lmaydi. Ulgurgan ulgurdi. Xohlang olmang. Bu sizning fikringiz. Mana sharoitim yo'q, sal arzonlating, yengillating deydigan insonlar uchun qo'ldan kelgancha savdoni qilib qo'ydik. Biz ham ziyon ko'rmaylik, siz ham olib baraka toping. Bitta like bosib qo'yasizlar.